Nechta farzandingiz bor aka? Ha? Nechta? 5 ta. 3 ta? 5 ta. 5 ta? Ha. Qiynalasizmi? Ha, ay odam Nechta o'g'il, nechta qizingiz bor? 3 ta. O'g'il, 2 ta qizmi? Ha. 3 ta o'g'il, 2 ta qizingiz bor. 5 ta qizim bor. 3 ta qizim bor. Bir kunga qancha pul topasiz aka? Har xil jon. Burada 50, 65, 70 cho'va tamam. 50, 60, 70 Ha, topasiz. tamam. Har kuni chiqasizmi? Ha, hayki chiqaman. Bizga bir odam ehson jo'natib yuborgan. Ismlarini aytmaydi, lekin mana shu Bagator firmasining egasi. Yo'q, mana jon. Kiyim kechak chiqaradilar. Shu odamni bitta duo qilasiz. Sizga mana shu pul. Assalomu alaykum. Aman jon. Hayya jon. Akajon shu odam haqiga duo qilib qo'yasiz. Assalomu alaykum jon. Akalar opalar, mana shu Bagator firmasining egasi nomidan Bagator firmasi kiyim kechak chiqaradilar. Biz Moskvaga kiyim kechak bilan ta'minlaydi. Mana shu odam shu odamga jo'lmetni. aravacha jo'natgandilar, aravacha olib berdim, lekin aravachani hayda olmayman, pulini bering dedilar, pullarini beryapmiz. Akalar opalar, har birlaringga rahmat. Shunchalik qo'llab-quvvatlading. Videomizni tarqatib turinglar, mana shunaqangi bo'ylar ko'rsa, zo'r aka bir ehson bersin. Akajon shu xursandmisiz? Sog'